Lekin men sizlarga bitta muhim masalani aytaman. Hech kim e'tibor bermaydigan. Prezident e'tibor berdi bu narsaga. Lekin bu byurokratlar, bu monopolistlar, bu korrupsionerlar ularni ham dodini beryapti. Hozir mana prezidentni o'zi shaxsan olib kelgan Yaponiya va O'zbekiston o'rtasidagi mehnat munosabatlarini koordinatori bo'lgan Dilafruz Ikramova mana kecha intervyu beryapti kunuzda. Mani qo'ymayapti ishlashga deb, bu vazirlikdan, boshqalardan dod deyapti va bizdagi byurokratiyadan. İkincisi To'rtko'ldagi xuddi shunaqa mana markaz ochgan tadbirkorimiz. Muhim tarafi shundaki, e'tibor beradigan jihati shundaki, ularga bizga subsidiya davlat ajratmayapti. Yillab mehnat vazirligidan, bandlik vazirligidan pulini ola olmayapti, dod deb yuribdi. Ular 2 oy ichida ishi yo'q, intellekti yo'q, odamni ishga o'qitayapti-da. En kami 700 dollardan 1,5 ming dollargacha Rossiyada. 6 oy o'qiydigan bo'lsa, Turkiya talab qo'yibdi. 6 oy o'qiydigan bo'lsa, podvodni svarkachiga 15 ming dollargacha Yevropaga olib ketaman deb Turkiya kompaniyasi chiqyapti bularga. Qarang, 6 oyda 15 ming dollargacha oylik oladi. U 7 ming, 8 ming, 5 mingdan yuqori bo'lsa bizga yetadi. Yaponiya so'rayapti, 3,5 ming dollardan yosh keksalarga qarab turuvchi intellektual kadr kerak deyapti. Bularga talab tushyapti, lekin O'zbekistonda davlatimiz vazirligi, mehnat munosabatlari vazirligi o'zi manfaatdor ishchilar bandlik bilan ta'minlanishi uchun. Bularni poddershka qilmayapti. Bularga agar imkoniyat bersa, pul bersa, byurokratiyani olib tashlasa, ular investor o'sha ketgan bizadan qora ishchilar, o'sha mardikorlar ertaga bizani o'zimizga investor bo'lib keladi. Hozir 1 yilga Rossiyadan va boshqa joylardan kirib kelgan migrantlarimiz orqasidan kirib kelgan valyuta oqimi 7 million 10 million dollar 10 milliard dollar bo'lsa, 7 milliard 10 milliard dollar bo'lsa, Bangladeshlar 50 milliard, Filippinlar 50 milliarddan tepa valyuta kirgizyapti migrantlar orqali. Biz agar aholimizga hozir maftun aytgandek, intellekt bersak azgina, kasbiy intellekt 2 oyda ular o'sha narsani 4-5 barobarga ko'paytiradi. Ya'ni bizani eng muhim investorlarimiz. Turkiya bu masalada o'zini migrantlarga investor deb qarab, Yevropaga jo'natdi, ular 10 yil, 20 yildan keyin keldi-da, investor deb o'zi bilan qo'shib olib keldi-da, sanoatlashtirib oldi. Industrial davlatga aylandi Turkiya. Shu uchun biza mehnat migrantlarimizga qora ishchi, mardikor deb qarashlikni bas qilishimiz kerak.